rasmiylar ham bizda shunday narsa bor, axborot qo'yarkan, misol uchun Tanzila Norboyeva ham o'zbek tilida va rus tilida qo'yadi. Nimaga? O'zbek tili va qoraqalpoq tilida qo'ysa siyosiy to'g'ri bo'lardi. Xorijdagi ham xalqaro miqyosda qo'ymoqchi bo'lsa ingliz tilida qo'ying. Nega biz tilqat aynan o'zbek tilini qadri haqida ko'p qayg'urayotganimizda, aynan rusiy sabonlar tomonidan kurash ko'p kuchli bo'layotganda ko'pgina rasmiylarimizdan axborotini o'zbek va rus tilida berishlarini umuman men qabul qila olmayman va bu haqda gapirmay o'tirish o'zi ham bir katta qo'rqoqlik, uyat degan bo'lardim. Va shuni yana aytib o'tamanki, doim biz rus tili o'zbek tili haqida gapirganimiz rusiy zabonlardan ham, Rossiya taraflardan ham axboriy hujum boshlanadi va biz buni qurboniga aylanib qolaveramiz va ba'zi rasmiylarimiz chiqib vaziyatni yumshatgandek, "Yo'q, biz sizni qadrsizlar, behurmat qilmoqchi masiydi" deb yumshatishga harakat qilishadi. Bu juda ham kulguli. Davlat tilim, o'zim tilim, o'z tilim haqida gapirishim bu qaysidir tilni behurmat qilishim emas. Men o'zim ham poliglotman, 3-4 tilda gaplashaman va oilamdagilar ham hamma kamida 4-ta tilni biladi bizni oiladagilar ham. Bu o'zbek tili qadri haqida qayg'urishimiz bu kimnidir tilini behurmat qilishimiz emas. Va buni rusiy zabonlar ham juda yaxshi biladi va ular qilayotgan ish ham aynan axboriy hujumligini ham o'zi yaxshi biladi. Lekin biz buni har doim hujumligiga javob qaytara olmay, qo'rqib, yengilib qolaveramiz va yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim. Ularni dog'orasiga ham ko'pincha o'ynaymiz. Misol uchun 3-4 yil avval qaysidir rus jurnalisti, adashmasam Sobchak, o'zbeklar Pushkinni bilmaydi dedi va bunga hamma yoppasiga javob qildi. Biz Pushkinni bilamiz. Xo'sh, o'zbek tiliga kelganda bunaqa yoppasiga javoblar bo'lmaydi. Pushkinni bilmasam men nima qilibdi? Men Pushkinni bilmayman, yoqtirmayman. Bu meni saviyam haqida hech narsani bildirmaydi. Balki Garsiya Lorkani ispan tilida o'qirman, lekin Pushkinni o'qimayman. Men o'zbeklar Pushkinni bilmaydi degan gapga artistlargacha, hatto Pushkinni o'zi bilmaydigan shahzodalargacha Pushkinni olqishlab chiqishdi. Nega biz majbur emasmiz bilishga? Nimaga? Men misol uchun umuman o'qimayman va aytmoqchimanki, bunday kurashlarga bu kurashga biz hujumga biz javob qaytardik-da, lekin davlat tilidagi hujumlarga hech qachon javob qaytarmaymiz va hatto va bu davlat darajasida degan bo'lardim. Rahmat. Bitta narsa himoya qilsang, kamida ishdan ketasan. Rahmat. Endi bitta